اسألوا التاريخ عنا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Өткен дәрсімізді Доғылчылар ғұрухының жай мейдандағы орны Айн-Джалут мағаракасының башланышы Моғыл қуатының Айн-Джалут уадисіге тамаман кіріші ва құршауда қалышы Құтузның жай мейданыға кіріші, Моғыл қоманданы Китбуганың өлдірліші, Моғылларының мағлубияті вә әйні жалуттан қачшы, Құтуз рахимахуллах, ұслам мезаныда кәбілер мәвзуіміз болген еді. Әйні жалут жәңгіден алдын, Моғылларының мұсылманлар үстіден ғалып болыш сәбәплері. Бұтын алымге кәтті өзгәріш кіріткен әйні жалут жәңгіден алынадыған дәрс вә ибрәтлер бейхсаптыр. Оша күндәгі мұсылманларының, айнықса Мәлік Музаффар Сайфуддин Құтузның һәр бір қадамы, чизген рәйжәсі ұзындан ұзақ шартларға лайықтыр. Айн-Джалут жәңгіде ер юзда бұзғынчылык ва вахшилік сиясатын қолдап келеяткан моғул лашкары тормор қылынды. Аллаһ Таала бұзғынчыларның ішін оңнамайды. Моғул истибдады ұзақ йыллар. Яғни 40 yıldan артык мүддәт муттасил мусулманнар үстидән ғалиб булып келди. Бу дәврдә мусулманнар қахр, җабр, зулм ва каттык басым астыда яшадылар. Мусулманнар онлап, хатта йөзләп җәңләрдә мәгълүбияткә учрадылар. Күн келиб, бу җабр, зулм, хорлык ва истибдадка айны Джалут маъракасында нукта қойылды. Мусулманнар улкан ғалабага эриштиләр. Allah Ta'ala merhamet kıladı ki, bu günlerini, yani galebe ve mağlubiyet günlerini odamlar arası da eylendirip duranız. Ali İmran Suresi 140. ayet. Uşbu orunda iki de savaltı oluşu mümkün. O ikisinin hem yeçimi bitti. Birinci saval. Nima uchun Moğol leşkari İslam ümmetine galip oldu? Halbuki Müslümanlar yaxşı ve afzal ümmet edik o. Gerçi İslam ümmeti öz manhajiga xilof iş tutsalar, zimmalardagi vojibotlardan uzoqlashib qosirlik qilsalar ham, oxir oqibat baribir İslam ümmeti edi-ku. Shunday ekan, nima uchun Alloh azza va jalla buzg'unchi mo'g'ullarni İslam ümmetiga g'olib qildi? Ikkinchi savol. Nima uchun mo'g'ul lashkari sobiq janglarda musulmonlar ustidan g'alabaga erishdilar-u Айн Джалут жәңгіде мәғлубиетке ұшырандар. Халбуки моғыл лашкары оша-оша еді ку. Нима сәбәптен өткен жәңлерде ғалып болып келген қошын Айн Джалут жәңгіде ғарайып суратта бәтамам халакат үзіра юз тұтты. Бұ икі сауалға сахаби Джалил, Амир ал-Муъминин, Умар ибн Хаттаб разияллаху анхуның хаятыдан жауап тапамыз. Бұ кіші бұйық Қадисия жәңгіде İslam leşkariga sardorlik qilgan Sa'd ibn Abu Waqqas radhiyallohu anhu ga quyidagicha xitob qildi. Seni va askarlaringni har qanday holatda Allohdan taqvo qilishga buyuraman. Zero Allohdan taqvo qilish dushmanga qarshi tayyorlanishning eng afzali va xilaning eng kuchlisidir. Seni va yoningdagilarni dushmaningizdan ko'ra gunohlaringizdan ehtiyotkor bo'lishlikka chaqiraman, chunki gunoh Sizlar uchun dushmanga qaraganda xavfliroqdir. Musulmonlar dushmanlari ustidan ularning Allohga qilgan ma'siyatlari sabab nusratlanadilar. Shunday bo'lmasa, bizning ularga quvvatimiz yetmagan bo'lardi. Chunki biz ulardan oz hamda tayyorgarligimiz ularnikiday emas. Bordi-yu ma'siyatda ular bilan barobar bo'lsak, ular bizdan quvvatda ustunlik qiladi. Fazilatimiz ila nusratga erishmasak, quvvatimiz bilan ularni yenga olmaymiz. Bilinglarki,
saflaringizda qiladigan ishlaringizni bilib turadigan Alloh azza va jalla tomonidan saqlab turuvchi farishtalar bordir. Shunday ekan, ulardan hayo qilinglar. Allohning yo'lida bo'lgan hollaringda Allohga ma'siyat qilmanglar. Dushmanimiz bizdan yomonroq, shuning uchun bizga g'olib bo'la olmaydi demanglar. Qanchadan qancha qavmlar ustidan ulardan yomonroq bo'lganlar g'olib bo'lishdi. Ahli kitob Bani Isroil Allohning g'azabini keltiruvchi amallarni qilganlarida ma'jusiy kofirlar ular ustidan g'olib bo'ldilar. Ular Bani Isroilni xaloq qilish, asir olish uchun hovli joylarni oralab kezdilar. Bu ado qilinguvchi va'da bo'ldi. Isro surasi 5-oyat. Ya'ni Umar roziyallohu anhuning so'zi Mo'g'ullar musulmonlardan yomonroq. Shuning uchun hargiz musulmonlar ustidan g'olib bo'la olmaydi. Yoki yahudiylar musulmonlardan yomonroq, demak ular ham musulmonlarga hukmron bo'la olmaydi. Yoki majusiylar, yoki nasroniylar va boshqalar musulmonlar ustidan hukm yurgizuvchi bo'la olmaydi degan so'zimizga ravshan javobdir. Yahudiylar ahli kitob edilar. Biroq ular yer yuzida buzg'unchilik qilib, Allohning g'azabiga sabab bo'lgan ma'siyatlarni qildilar va Alloh azza va jallaning shariatidan uzoqlashtirdilar. Shunda Alloh ularning ustiga olovga sig'inuvchi majusiylarni hukmron qildi. Holbuki yahudiylar majusiylardan yaxshi va afzal ummat edi. Umar roziyallohu anhuning bu maktubi naqadar go'zal. U agar musulmonlar gunoh va ma'siyat ishlarini qilsalar, mag'lub bo'lib, kofirlar ularga hukmron bo'lishiga ishora qilmoqda. Agar ular Allohga taqvo qilsalar va Rabbilari va uning rasuli yo'lidan yursalar, g'olib bo'lib kelgan har qanday dushmanni yengadilar. Ular dushmanlardan kuchli bo'lganlari, adatlarining ko'pligi, tayyorgarligining zo'rligi bilan nusratga erishmaydilar. Balki ular Rabbilariga bog'langanlari hamda dushmanlari esa olamlar Rabbidan uzoq bo'lganlar uchungina musulmonlar dushmanlari ustidan nusratga erishadilar. Mana shu o'rinda nima uchun 40 sana davomida Mo'g'ullarning musulmonlar ustidan g'olib bo'lib kelganligi va ayni shu Mo'g'ul lashkari ayni Jalutda musulmonlardan yengilganining sababini fahmlaymiz. Shuningdek, tarix va voqelikda juda ko'p hodisalardagi o'xshashlik va takrorlanishni anglaymiz. Ummatning majolsiz zaifligi ba'zida g'arbga, ba'zan esa sharqqa tobi bo'lganini ruhan tushkun, haybatini yo'qotgan, ba'zan qoloq, ba'zan munoqlikda ayiblab xo'rlagan, tirnoq ostidan ayib qidirilib, unga har xil laqablar yopishtirilganini, xonimizga tashnalarni do'st tutilayotgani, musulmon diyorlarini vayron, xarob qilayotganlar bilan hamkorlik qilganini, musulmonlarni o'z yurtlaridan quvg'in qilayotganlarga sadoqat bilan yondashayotgani, iqtisodlarini sindirayotganlarga madad berayotganlari, qo'yingki, xiyonatning barcha turini ko'rsangiz, buyuk islom ummatining dushmanlari nazarida hech bir qiymatga ega bo'lmay qolgani, yahud va salibchilar, sigirga sig'inib yurgan butparastlar ham ularga zolimona bosimlar o'tkaza olayotganining sababini ko'rasiz. Ha, ummat Allohdan uzoqlashdi, uni unutdi, amrlariga xilof qildi, qaytarganidan tiyilmadi. Allohning nazaridan tushgan ummat ustiga Allohning o'zi yahudi, salibiy, hindus, ateist va boshqa zolimlarni keltirib qo'ygandir. Bularning barchasiga guvoh ekanmiz, tushkunlikka tushib, noumid bo'lish emas, balki tarixdan ibrat olib, najotimiz uning qo'lida bo'lgan zot Alloh taologa qaytish va atrofdagilarni bundan voqif qilib qaytarish, amal qilish lozim bo'ladi. Zero tarix o'z-o'zini takrorlaydi. Ming yillarcha tarixning bu qoidasi o'zgarmadi, o'zgarmaydi ham. Haq va botil o'rtasidagi kurash to qiyomat davom etadi. Allohning marhamati va saodatiga loyiq kishilar tarixdan to'g'ri xulosa qilishga muvaffaq bo'ladilar. Alloh barchamizni o'shalar safidan qilsin. Anas ibn Malik roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytdilar: Alloh bandasining tavbasi bilan kimsasiz sahroda oziq-ovqati ortilgan tuyasi qochib ketgan kishidan ham ko'proq xursand bo'ladi. Tasavvur qiling.
Tuyani topishdan umidi uzilgach, noumid bo'lib, bir daraxt soyasiga borib, o'limini kutganicha yotib oldi. Bir vaqt qarasa, tuyasi oldida turibdi. Uning tizginidan tutganicha qattiq xursand bo'lib ketganidan tili adashib, "Ey Parvardigor, sen bandamsan, men Robbingman" deb yubordi. Imom Muslim rivoyat. Alloh bandasining tavba qilishidan ana shu kishidan ko'ra ham ko'proq xursand bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, g'alaba yoki mag'lubiyatning asosi taqvodir. Agar musulmonlar Rabbilariga bog'lansalar, nusratga erishadilar. Undan uzoqlashganda esa mag'lubiyatga duchor bo'ladilar. Alloh taolo biror kishiga zulm qilmaydi, lekin insonlar o'zlariga zulm qiladilar. Alloh taolodan dinimizga go'zal suratda qaytarishini hamda islom va musulmonlarga azizlik va nusrat berishini so'raymiz. Damashqning mo'g'ullardan ozod qilinishi. Ayni Jarud jangida ulug' g'alabaga erishgan Qutuz va uning lashkari o'z oldiga qo'ygan maqsadlari endi boshlandi desek ham bo'ladi. Mo'g'ullar Shomning boshqa shaharlari, Damashq, Hims, Halab va boshqa joylarda hali hukmron edi. Shuningdek, Mo'g'ullar Iroq, Turkiya, Fors va boshqa islom mamlakatlarida tarqalib ketgan edi. Islom o'lkalari Mo'g'ullardan tamoman tozalanmasdan yozning jazirama issig'ida Sino sahrosini kesib o'tgan, sanoqsiz shahidlar bergan, mislsiz alamlar chekib, jarohatlar olgan islom lashkari va qahramon Qutuzning ko'ngli xotirjam bo'lmasligi aniq edi. Dar haqiqat islom lashkari iyul oyida Sino sahrosini kesib o'tib, g'azoda mo'g'ullar bilan jang qilgan, so'ngra Falastinning shimolidan janubiga tomon bosib o'tib, Akkoga yetib borgan, so'ngra Ayni Jalutga qarab ortga qaytgan edilar. Ayni Jalutda mo'g'ullar bilan katta to'qnashuvdan keyin Bayt Shiyanda ularning qolgan qismi bilan ham jang qildi va g'alaba qozondi. Qutuzning bundan keyingi qadami bevosita Damashq bo'ldi. Lashkar bir muddat ham dam olmasdan shimolga, Damashq sari otlandi. Ayni Jalut bilan Damashq orasidagi masofa taxminan 150 km edi. Mo'g'ullarning katta mag'lubiyatidan unumli foydalanish, ularning qayta oyoqqa turishiga yo'l qo'ymaslik, zudlik bilan yondosh musulmon shaharlarni ham ulardan ozod qilish ayni muddao edi. Agar vaqtni boy berilsa, Xitoy, Mo'g'uliston, Yevropa, Fors va boshqa joylardan mo'g'ullarga madad kelib, o'zlarini tiklab olishi mumkin edi. Mohir sarkarda Qutuz rahimahulloh Damashqni mo'g'ul guruhlaridan tozalash sari odim qo'ydi. U Ayni Jalutda mo'g'ul lashkarining bittasi ham tirik qolmaganini yaxshi bilardi. Ya'ni Damashqdagi mo'g'ullarga Ayni Jalut fojiasi xabar yetib bormagan. Qutuz rahimahulloh hijriy 658-yil, 27-chi Ramazon, milodiy 1260-yil 12-sentyabr yakshanba kuni Tabariyaga keldi. Va Damashq ahliga Ayni Jalut jangidagi ulkan g'alaba mujdasini o'z ichiga olgan maktub bilan elchi jo'natdi. Bu xabar Damashqdagi vaziyatni ostin ustun qilib yubordi. Musulmonlar ma'naviyati qanchalar yuksalsa, mo'g'ullarniki esa shuncha tushdi. Mo'g'ullarning bosim ostida biror harakat va qarshilik qilmasdan jimgina yurgan musulmonlarga nusrat xabari kelishi bilan o'zlarini himoya qilishga kirishdilar. Ba'zilar nasroniylardan o'ch olishga bel bog'ladilar. Ularni joylarini va kanisalarini vayron qilib, bir qancha nasroniylarni ham qatl qildilar. Bu maktub, ya'ni Qutuz rahimahulloh jo'natgan maktub, hijriy 658-yil 27-chi Ramazon, milodiy 1260-yil 12-sentyabr yakshanba kechasi yetib borgan edi. Damashqda katta qo'zg'olon, inqilob boshlandi. Mo'g'ullarning bir qismi o'ldirildi, bir qismi asir olindi va yana bir qismi shimol tomonga qochib qolishdi. Xalq o'sha nochor xalq, mo'g'ullar ham o'sha mo'g'ullar. Lekin Ayni Jaluddan kelgan xushxabar vaziyatni butkul o'zgartirgan edi. Ayni Jaluddagi namuna natijasida xalq qarshilik qilish, himoyalanish va Alloh yo'lida jang qilishga qodir ekanini angladi. Hukumatni boshqarib turgan mo'g'ullarning umuman haybati qolmadi va inqilobchilarga qarshi turishga toqat qila olmadi. Damashq bir necha lahzalar ichida mo'g'ullardan ozod qilindi. Subhanalloh. Mo'g'ullar Damashqni bosib olganiga
7 oyu 10 kun bo'lgan edi. Qutuz rahimahulloh 30-chi Ramazon kuni, ya'ni maktub kelganidan 3 kundan keyin Damashqqa kelganida shaharda bitta ham o'g'il qolmagan edi. Qutuz rahimahulloh 30-chi Ramazon, ya'ni milodiy 15-sentyabr chorshanba kuni Damashqqa kelib harbiy lagerini o'rnatdi. Sonra 2-chi Shavvolda Damashqqa kirdi. Yo'l atrofiga bezaklar osilgan erkak, ayol va bolalar peshvoz chiqib, qahramon Malik Muzaffarni kutib oldilar. 40 yildan beri musulmonlar bu qadar sevinmagan, xursand bo'lmagan edilar. Ha, bu haqiqiy xursandchilik edi. Ey Muhammad, ayting, Allohning fazli marhamati va rahmati mehribonligi bilan mana shu ne'mat bilan shodixurram bo'lsinlar. Zero bu, ular to'playdigan mol-u dunyolardan yaxshiroqdir. Yunus surasi 58-chi oyat. Bu shodlik Alloh dinining nusrati. Bu dunyo lazzatlaridan hech biriga qiyoslab bo'lmaydigan islomning oliy va musulmonlarning aziz bo'lish xursandchiligi. Mamluklar lashkari Damashqqa kirdi va yurtga haqiqiy omonlik berildi. Hatto nasroniy va yahudiylarning joniyu moliga ham to'liq omonlik berildi. Qutuz rahimahulloh Damashqqa mo'g'ullar qozi etib tayinlagan Ibn Zakin mansabidan chetlatib, uning o'rniga Najmuddin Abu Bakr ibn Sunniyni qozi etib tayinladi. Yangi qozi musulmonlar va nasroniylar orasidagi kelishmovchiliklar ustida hukm chiqardi va ixtiloflarga chek qo'ydi. Bu hukmga ko'ra birorta nasroniyga musulmon o'lkada zulm qilinmaydi. Holbuki nasroniylar mo'g'ullar davrida musulmonlarning boshiga ne kulfatlar solgan edi. Shomning mo'g'ullardan ozod qilinib, Misr bilan birlashishi. Qutuz rahimahulloh Damashqqa kelgan kunning ertasiga Ramazon hayiti bo'lib, bu bayram musulmonlarga 40 yildan beri o'tgan bayramlarning eng ulug'i. Nafaqat Ramazon hayiti, shu bilan birga nusrat va tamkin bilan qo'shaloq bayram bo'lgan edi. Kofir bo'lgan kimsalarning so'zlarini tuban qilib qo'ydi. Allohning so'zigina oliy so'zdir. Alloh qudratli, hikmatlidir. Tavba 40-chi oyat. Qutuz vaqtni voy bermasdan Islom lashkari muqaddimasi Rukniddin Beybars boshchiligida Shomning boshqa shaharlarini ham mo'g'ullar iskanjasidan ozod qilish maqsadida qochib qolgan mo'g'ullar ortidan yubordi. Bu islom lashkari Himsga yetib keldi va mo'g'ullarni harbiy lageriga hujum qilishdi. Mo'g'ullar sarosimaga tushib, hovliqqanlaricha qochib qolishdi. Vaziyat butunlay almashgan edi. Musulmonlar minglab birodarlarini asirlikdan ozod qildilar va mo'g'ullarning ortidan tushib, aksariyatini qilichdan o'tkazdilar va qolganlarini asir oldilar. Mo'g'ullardan tirik qolganlar boshpanasiz quvg'inda qoldilar. Ha, Hims ham qisqa fursat ichida ozod qilindi. So'ngra islom quvvati Halab tomon otlandi. Mo'g'ullar hurkib, o'ziga teshik axtargan sichqon misoli shahardan qochib qolishdi. Musulmonlar ularning ketidan tushib, bir qismini o'ldirdilar va yana bir qismini asir oldilar. Alloh taolo ko'z yumib ochguncha bir holatni ikkinchi holatga o'zgartirib qo'ydi. Musulmonlar Shom diyorini bir necha haftalar ichida mo'g'ullardan ozod qilishdi. Shom yangidan musulmonlar qo'liga kirdi. Alloh azza va jalladan shu kunlarda Shomning qalbi Suriyada bo'layotgan qirg'inlarni ham musulmonlar foydasiga hal qilib, Shom va boshqa islom o'lkalarini hamisha ozod va izzatda bo'lishini so'rab qolamiz. So'ngra Qutuz eng ulug' masalani hal qilishga kirishdi. Bu masala Shom va Misrni qaytadan birlashtirish rejasi edi. Shom Misrdan Hijriy 648-yil Solih Najmiddin Ayyub vafotidan so'ng ajralib ketgan va ular o'rtasida to'liq 10 yil davomida keskin ixtilof va kelishmovchiliklar davom etib kelgan edi. Bu islom o'lkalarini Qutuz rahimahulloh yangidan birlashtirib, bir butun davlatga aylantirdi. Musulmonlar baxtiyor onlarni boshdan kechira boshladilar. Qutuz shaharlarga voliylar tayin qilishni boshladi. U dohiyligidan ba'zi ayyubiy amirlarini o'z mansablariga qaytardi. Qutuz rahimahulloh
endi ularni xiyonatlardan qo'rqmas, chunki ular Qutuz va uning lashkariga tenglashadigan kuchga ega emasligini yaxshi bilardi. Qutuz rahimahulloh Hims amirligini Ashraf Ayyubiyga taqdim qildi. U bir paytlar Mo'g'ullar bilan ittifoqdosh bo'lgan, lekin keyin nadomat qilib tavba qilgan va musulmonlar safiga qaytgan edi. Halab amirligi Alauddin ibn Badruddin Lu'luga berildi. Ma'lumingizki, uning otasi Mosulning amiri Badriddin Lu'lu Mo'g'ullarga o'ta sadoqatli kishi edi. Uning olamdan o'tganiga ko'p bo'lmagan edi, ammo uning o'g'li Alauddin esa Qutuzni va musulmonlarni qo'lladi va unga sadoqatli bo'ldi. Qutuz rahimahulloh qora harflar bilan bitilgan otaning tarixini o'g'liga g'ov qilmadi. Bu o'rindagi nozik nuqta. Qutuz Rukniddin Beybarsga, agar Halabni Mo'g'ullardan ozod qilsang, valiligini senga beraman deya va'da bergan edi. Lekin Beybars Halabni ozod qilganda, yuqorida zikr qilganimizdek, unga emas, Alauddinga berildi. Bu esa Rukniddinning Qutuzga nisbatan adovatiga sabab bo'ldi. Qutuzning ozgina e'tiborsizlik ila va'dasida turmagani o'z hayotiga zomin bo'ldi. Qutuz har bir kishini qudratiga yarasha muomala qilib, Hamah amirligini o'z egasiga, ya'ni ayni Jalut jangida musulmonlar tomonida turib jang qilgan amir Mansurga topshirdi. Ketbugani o'ldirgan amir Jamoliddin Oqushni Falastin va G'azoga vali etib tayinladi. Damashqni Alamuddin Sanjar Halabiyga berdi. Shu tariqa Shomdagi vaziyat barqarorlashdi va islomning shavkati ortdi. Yahudi va nasroniylarning musulmonlarga tahdid solishga majoli ham qolmadi. Shom shaharlariga valilarni tayin qilish va mamlakatda tartib o'rnatish uchun 25 kun atrofida vaqt ketdi. Sulton Qutuz rahimahulloh Hijriy 658-yil 26-shavvol, milodiy 1260-yil 11-oktyabr dushanba kuni Misrga, poytaxt Qohiraga bir qator siyosiy ishlarni tartiblash va idora qilish maqsadida yo'lga otlandi. Ortga bir nazar qilsak, Qutuzning hokimiyat tepasiga kelganiga atiga 11 oy bo'lgan edi xolos. Chunonchi u Hijriy 657-yil 24-zulqa'da kuni, milodiy 1259-yil 19-noyabrda taxtga o'tirgan edi. Mana hozir Hijriy 658-yil Shavvolning oxirida Qohiraga qaytyapti. Shu tariqa musulmonlar Mo'g'ullar ustidan g'alaba qozondi. Ayni Jalut ma'rakasi samaralari. Ayni Jalut jangi garchi qisqa muddatda yuz bergan va bir kunda nihoyasiga yetgan bo'lsa-da, uning samaralarini qancha katta va ulug' ekanini tasavvurga sig'dirish qiyin. Bu o'rinda uning samaralarini to'liq o'rganib chiqishga vaqtimiz yetmasa-da, yengil zikr qilib o'tishni maqsadga muvofiq deb bildik. Bu mavzu tahlilchilar uchun g'oyat ahamiyatlidir. Birinchi samara. Alloh taolo amridan yiroqlashgan musulmonlarning Alloh azza va jallaga qaytishlari. Musulmonlar bu jangga hozirlik ko'rish asnosida, ya'ni ayni Jalut jangiga hozirlik ko'rish asnosida, jang paytida va undan keyin Robbilariga qaytdilar, ya'ni Robbilariga bog'landilar. Ular Allohga qaytganlarida ko'pchilik tahlilchilar haqiqiy mo'jiza deb e'tibor qilgan nusrat ro'yobga chiqdi. Buni odamlar yaxshi tushunib yetdilar. Musulmonlar ayni Jalut ma'rakasidan so'ng urushdagi haqiqat Allohning amri asosiga ko'ra bo'lishini anglabdilar. Musulmonlar ayni Jalut ma'rakasidan so'ng urush birinchi o'rinda diniy asosiga ko'ra bo'lishini anglabdilar. Guvoh bo'lganimizdek, nasroniylar mo'g'ullar bilan bir necha bor hamkorlik qildi. Vaholanki, ular bilan mo'g'ullarning manfaatlari boshqa-boshqa edi. Musulmonlar ahd va kelishuvlarga qat'iy rioya qilsalar, mo'g'ullar esa bilaks, ahdlarga umuman vafo qilmasdilar. Zero, ahdlarga vafo qilish islom dinining asoslaridan hisoblanadi. Musulmonlarning ahdlarga rioya qilishlariga tarix ko'p bor guvoh bo'lgan. Ahdlarga bevafoliklari esa tarixda nodir suratda topilishi mumkin. Shunga qaramay nasroniylar musulmonlar bilan emas, musulmonlarning ziddiga mo'g'ullar bilan ahdlashdilar. Shunga ko'ra ayni Jalut g'alabasidan keyin musulmonlarga aniq bo'ldiki,
o'zlari bilan mo'g'ullar va nasroniylar o'rtasidagi jang g'arblik va ilmoniylarning ko'pi tasavvur qilganidek urushga undagan va sabab bo'lgan asosiy g'oya iqtisodiy yoki askariy g'arazlar yoki strategik maqsadlar emas, balki din ekan. Nasroniylarning musulmonlarga qarshi urush qilishlariga asosiy sabab dindir. Agar nasroniylar dindan boshqa biror manfaatni ko'zlaganlarida ahd va kelishuvlarga vafodor bo'lgan musulmonlar bilan hamkorlik qilgan bo'lardilar. Alloh taolo o'zining aziz kitobida bu haqda bir necha bor tanbih bergan. Yahudi va nasroniylar ularning diniga kirmaguningizcha hargiz sizdan rozi bo'lmaydilar. Baqara surasi 120-oyat. Alloh azza va jalla ularning roziliklarini ularning millatigagina ergashishga bog'ladi. Undan boshqa manfaatlarga bog'lamadi. Robbimiz yana aytadiki, ular qo'llaridan kelsa, to diningizdan qaytargunlaricha siz bilan urushaveradilar. Baqara surasi 217-oyat. Demak, bundan ko'rinadiki, musulmonlar dinlarini tark qilmagunlaricha hargiz urush to'xtamaydi. Yahudiylar, nasroniylar, mo'g'ullar, mushriklar, hinduslar, butparastlar va boshqa kufr ahli davlatlarni bosib olish, mulkka ega bo'lish, neftni qo'lga kiritish va odamlarga hukmron bo'lishga hech qachon kifoyalanmaydilar. Ularning eng asosiy g'oyalari islom diniga hukmron bo'lish yoki boshqacha qilib aytganda islom dinini yo'qotish payida harakat qilaveradilar. Ular islom dinini yer yuzida mavjud bo'lishini hazm qila olmaydilar. Shuning uchun urush hech qachon to'xtamaydi. Chunki islom dini Allohning izni bilan hech qachon yo'q bo'lmaydi-da. Shuning uchun har qancha sharoit o'zgartirilsa ham, tinchlik hech qachon doimiy bo'lmaydi. Tinchlikni o'rnatish uchun barcha narsadan kechsang ham, ular norozi bo'laveradilar. Qachon diningdan kechsanggina, ular sendan rozi bo'ladilar. Shunday qilib musulmonlar Ayni Jalut jangidan keyin aniq bildilarki, diniy kurash birinchi o'rinda ekan. Agar bu kurashda g'alabaga erishishni istasang, o'sha dinni mahkam ushlash kerak ekan. Bu jangdan olingan birinchi va eng muhim samara musulmonlarning Alloh azza va jallaga komil suratda qaytishidir. Demak, dinni ushlamas ekansan, nusratni ham esingdan chiqar. Ikkinchi samara Ayni Jalut g'alabasi uzoq vaqtlardan beri ularni qiynab kelayotgan ruhiy tushkunlikni bartaraf qildi. Alloh taolodan umidvor bo'lib, noumid bo'lmaslik shart ekanligining ma'nosini angladilar. Kofirlar quvvati har qancha kuchli bo'lsa-da, bir kun kelib zavol topajagini tushunib yetdilar. Alloh taolaning quyidagi kalomining mag'zini chaqdilar. Sizni kofirlarning yurtlarda bir ne'matdan ikkinchisiga sho'ng'ib kezishlari aldab qo'ymasin. Bu yelib yugurish, g'olibona kezishlar ozgina matodir. So'ngra joylari jahannam bo'lgay, naqadar yomon joy u. Oli Imron surasi 196-197-oyatlar. Musulmonlar Alloh taolaning amriga qaytib, Mahdi yoki boshqaning lashkarini kutmay, o'zlari nusratga erishishlari va dushmanga g'olib bo'lishlari mumkinligini aniq idrok qilsalar, Alloh taolaning nusrat beradi. Tavba surasida Alloh taolaning musulmonlar tilidan aytgan so'ziga diqqat qiling. Biz esa sizlar uchun Alloh sizlarga o'z dargohidan yoki bizning qo'limizdan bir azob yetkazishini kutmoqdamiz. Tavba 52-oyat. Demak, musulmonlar o'zlari harakat qilib, amal qilishlari lozim. So'ngra Alloh taolo o'zi istagan bandalariga nusratini nozil qiladi. Agar Alloh sizga biron ziyon yetkazsa, uni o'zigina ketkaza olur. Agar sizga biron yaxshilikni yetkazishni iroda qilsa, uning fazlu marhamatini qaytara olguvchi yo'qdir. U o'zi xohlagan bandalariga yaxshilik yetkazur. U mag'firatli, mehribondir. Yunus surasi 107-oyat. Vallohu ta'ala alam. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.